Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Yangi qoidaga muvofiq endilikda tez yordam 102 yoki har qanday sirena chalib o'tuvchi maxsus mashinalarga yo'l bergan haydovchi yo'l qoidasini buzgan taqdirda ham jarimaga tortilmaydi. Yangi tartib bo'yicha ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 17.1 moddasi 6-qism bilan shunday qoida kiritildi. Unga ko'ra tezkor va maxsus xizmatlarning ko'k yoki qizil yoxud ko'k va qizil rangli yaltiroq mayoqchani yoqqan holda hamda maxsus tovushli signallar bilan yaqinlashib kelayotgan transport vositalariga yo'l bergan haydovchilar tomonidan sodir etilgan ma'muriy huquqbuzarliklar foto va video qayd etish maxsus texnik vositalar orqali qayd etilgan taqdirda haydovchilarning ma'muriy huquqbuzarligi oxirgi zarurat holatida sodir etilgan deb topiladi va ma'muriy ish tugatiladi. Shuningdek, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 128-moddasiga kiritilgan o'zgarishlarga ko'ra, yuqoridagi transport vositalarining to'siqsiz o'tib ketishiga xalaqit berish 1 yil davomida takror sodir etilsa, 5.575.000 so'm miqdorida jarimaga tortilishi belgilandi. Amalda bu miqdor 4.460.000 so'm edi.